o'rganib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. 3 kun bo'ldi ko'chaga bo'ylamaydi o'g'loy. Sog'inib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. 3 kun bo'ldi ko'chaga bo'ylamaydi o'g'loy. Kecha borsam eshikka chopib chiqdi yangasi. Qo'shimrib yangaga qopib chiqdi yangasi. O'g'il bolalar bilan o'ylamaydi o'g'loy. Bo'ldi endi qo'rg'onchada o'ylamaydi o'g'loy. O'g'loy 3 kun bo'lgan ko'chaga chiqmagan yigit o'g'loyni sog'inib uyiga boradi. Shu o'g'loyni chaqiraman deb tursa, yigit osmondagi oyni ko'rib qolar ekan, oyga qarab shunday deydi. Oy mama, oy mama. Ayqirib beri oy mama. Shu ko'chada bir qiz bor, chaqirib beri oy mama. Tiling bormi oy mama? Tiling bo'lsa ayqirib beri men uchun oy mama. Hadim haligi oyam o'g'loyni chaqirib beravermasa, yigitni jahli chiqib, mashkilik aytadiki, sizilma oy osmonda sendan tilib yuzlar bor. Mana shu o'zimiz tomonda oydan oyda qizlar bor. Tuz so'rab kerak. Qanaqa yigitlarimiz? Ko'rib qoldim-da, osh deyapsiz. O'zim seni ko'tarib katta qilib yelkamda. Endi o'zim zaor bo'lsam alam qilar ekanda. Bu xo'rlikka kim chidab yig'lamaydi o'g'loy. Ayrilib yuragim chidamaydi o'g'loy. Sodiq o'shalikni do'stim kucharman. Bugun kuchuklar uchun icharman. Singillar suyuklar uchun icharman. Beozor kiyiklar uchun icharman. Endi bundan buyog'iga chidolmasman dog'iga. Kunda borib tonggacha tosh otaman bog'iga. Tamam to'ygacha uxlolmaydi o'g'loy. To'ydan keyin 30 kun emas 40 kun. Ana boringki 50 kun. Endi nima bo'lsa 60 kun uxlatmayman. Shoxlaringni yerlarga qarsillatib urardik. Har bir kun